Tilimni qichitishma, haromilar. Negativlar, ko'tingga sikaman. To'g'risi hamda, tey o'tiribman, bu haribligimga qaramamu. Nima deydi buni? Nima yaktaymi, nima deydi bu? Shtampil deydimi? Iqboljon, ayini amini ochamanda yaxshilab urishadi. Ayini ikkita klitorinimni ochamizda, donatorlar qarsillatib urishadi. Qo'ng'iroqcha uradi birinchi qaytarish uchun. Klitorlar jilib ketish uchun. Ikki tomonga klitor, achigan klitori. Этот. Tushundingmi? Ayini aminimni ochamanda urishadi keyin. Tukur tukur tukur. Oxirida bitta bunaqa eshakka siktirib yuborsam baxt ochilib ketadi. Dadang o'rniga. Ayini metga очередь ga qo'yaman. Ishlaydi. Dadang o'tiradi pul sanab. Dayuz dadang. Keyin sen ishlab donatorlik qilasan. Onangni amini pulini. Mana yerda. Dirra qilaman WhatsAppga o'tib. Pul ishlaysan. Dadang paparozalik qiladi. Ayin Dubayga borib siktirib keladi Hindistonlar 10 dirham, 5 dirhamga. Amdi bolasi. Sen nima deyapsan harom? San ochish kerak, bular sikish kerak, yo'qlamay. U kuni bitta pomadam bor edi, Seva. Ash pomadan bittasini ko'tiga beruvdim. Qiynalmasin, WhatsApp sizlar butilka o'tirib qo'ysa, birorta kuchliroq подарка olib borib. Yo'qolib qoldi pomadam bor, vazelin pomada haromi. Labimniki-da, rahmim kelib ko'tiga berib yuboruvdim. Qiynalmasin deb. Vazelin oqtarmasin deb teshigiga mosda uzunchag'ida. Mana bunaqa. Bu tugadi уже bu. Mana bunaqada vazelin. Qiynalmaydi. Demde teshigini qilib butilka bitta o'tirsa, WhatsApp sizlar qilib beradi. Oson kirib ketadi. Haromilar. Ajraqa, sen ham dirrachimisan deyman. Bor haromi, dirrani qil. Ayni buyuk buyuk alaqa jalablarni anaqasidan bo'ladi. Mama rozalaridan, Bigo Life'da. Menga osilishmi negativlar. Amini trendga chiqaramiz, amini. Translar o'tiradimi, yerda qilib sochlarini bunday qiladi-yu. Bitta sikiyasing tuxumlari sharaq sharaq tuxumini o'ynab o'ynab yalab yalab uraverasan. Translar tuxumlari mazza bo'ladi. Sizlar siypalab siypalab sikasanlar. Erkaklarimiz o'zlaringni asranglar. Kamayib ketyapmiz. Yaqinda armiyaga boramiz, xotinlar. Anaqa dayusda hamma kichkinadan boshlashyapti, 15 yoshdan. Tukur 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 arabchalar tushyapti, biz ham tushalmaymiz shunchalik. Jipirlanmaymiz. Hali jipir jipir qilalmaymiz ularga o'xshab, пиздец. Ular do'nqayaverib уже гибкий bo'lib ketganda figuralari. Beraverib, belini ushatib beraverib. Chunki ami yo'qda oldimachasi yotib bergan. Do'nqayib berib o'rganib qolishgan. Bellari ingichka bo'lib qolgan. Shu deyapmanda, tug'ilganda otasi tarqatgan, shu tuxumi bilan tug'ilganda shashunchasini kestirishgan ularni, bilmayman. Shu qoniga o'tib ketgan, hali капельница, mapelnitsa лечение olganda qiz bolani nimasi, gormoni. Shu lady gay bo'lib qolgan. Ehtiyot bo'linglar капельница olganda. Qon quyishganda birorta не то qiz bolanikini quyib qo'ysa ketdi. Kichkinaliklarni quydirib qo'ymanglar. Uni oqarib qonsiz yurganlaring yaxshi. Manda мужской gormon ko'p. Faqat ittaraman. Мужской gormonim ko'p. Shashuncha chiqmagan xolos manda. Farg'onalik. Man ayol, erkak ayolman, мужик. Мужской xarakterim. Menga tegmaysizmi? Baxa, va akami siz bilmadimmi? Er не хочу уже, не хочу. Er. Ko'rinishimga qarab yosh ekan deb baho bermanglar. Negativlar.